AQSh Eronning muhim rahbarlaridan birini o'ldirdi. Qosim Sulaymoniy Yaqin Sharqda harbiy amaliyotlarga mas'ul edi. U yana Eron inqilobi soqchilari Oliy Quds kuchlarining rahbari ham edi. Amerika bu ikki tashkilotni 2019-yili terrorist deb e'lon qildi. Sulaymoniyni esa Bag'doddagi Amerika elchixonasiga hujumda aybladi. Generalning o'ldirilishi Amerika va Eron aloqasini yanada chigallashtirdi. Eron oliy rahbari Xomanayi alamli qasos olishini aytdi. Xo'sh, bu ikki davlat qanday qilib bu nuqtaga kelib qoldi? Ikki davlatning 1950-yildan beri murakkab tarixi bor. 1957-yil fitnasi. Eron bosh vaziri Muhammad Musaddiq neftni milliylashtirishni istaydi. Neftning katta qismi Britaniya nazorati ostida edi. Aksar eronliklarga neftdan foyda yo'q edi. Amerika va Britaniya maxsus kuchlari fitna uyushtirdi. Natijada bosh vazir hukumatdan ketkazildi. AQSh dastagi bilan Shoh Muhammad Rizo taxtga o'tirdi. U muxoliflarning ovozini Savak maxsus politsiya kuchi bilan o'chirdi. Dindor Oyatulloh Xumayniy shohning raqobatchisiga aylandi. Biroq u shohni tanqid qilgach mamlakatdan quvildi. 1979-yil Eron inqilobi. Xalq g'azabga minib shoh Muhammad Rizoning iste'fosini talab qildi. Xumayniy 1979-yili Parijdan Eronga qaytgach, endi qochish navbati shohga kelgandi. Bu Amerika xavfsalasini pir qildi. Shundan boshlab Eron islomiy davlatga aylandi. Ruhoniy Eronning oliy rahbariga aylandi. Yangi Eronda aksin Amerika kayfiyati kuchaydi. Taxtdan ag'darilgan shoh esa davolanish uchun Amerikaga ketdi. Bu ko'plab eronliklarning g'azabini qo'zg'adi. 1979-81-yillardagi garov inqirozi. Xumayniy tarafdorlari bo'lgan talabalar AQSh elchixonasiga hujum qildi. 52 amerikalik 444 kun davomida garovda ushlab turildi. O'shanda AQSh ilk bor Eronga sanksiya qo'llagandi. 1980-yil Eron Iroq urushi. Iroq Eronga bostirib kirdi va shafqatsiz urushga sabab bo'ldi. Iroq Amerika ko'magida sezilarli natijalarga erishdi. Janglarda qariyb 1 million odam o'lgani aytiladi. Xumayniy 8 yillik urushdan so'ng otash kesimga rozi bo'ldi. 1988-yil yo'lovchi uchog'i urib tushirildi. Amerika-Eron munosabatlari buzilishda davom etdi. Tehron Amerika va Isroilning o'zining muhim dushmani deb e'lon qildi. 1988-yili AQSh harbiy uchog'i Eron yo'lovchi samolyotini urib tushirdi. Amerika xato deb atagan ishi uchun uzr so'ramadi. 2002-yil yovuzlik manbasi. Prezident Jorj Bush yovuzlik manbasi deya tamg'a bosdi. U Eron, Iroq va Shimoliy Koreya davlatlarini shunday deb atadi. Amerikaning e'tibori Eronning atom dasturiga qaratildi. Xalqaro hamjamiyat qattiq jazo choralarini e'lon qildi. Neft eksporti va iqtisodiyotda Eron yirik yo'qotishlarga uchradi. 2015-yil atom kelishuvi. Eron atomni tinch maqsadlarda qayta ishlayotganini ta'kidlardi. Biroq 2015-yili iqtisodiy sanksiyalarni bekor qilish uchun uranni qayta ishlashni qisqartirishga rozi bo'ldi. Ammo 2018-yilda Amerika kelishuvdan chiqdi va sanksiyalarni qaytardi.
2019 yılda Amerika Eron'un inqilob soqchilarini teröristik tashkilot deya e'lon qildi. Eron oliy rahbari Ali Xomeneyi va Amerika prezidenti Donald Trump o'rtasida taranglik kuchaydi. General Sulaymoniyning o'ldirilishi burilish nuqtasi bo'ldi. Bu Bag'dod aeroportiga hujum natijasida sodir bo'ldi. Iroqdagi harbiy amaliyotlar qo'mondoni va Sulaymoniyning o'ldirilishi butunlay boshqa o'yinga va yana ham qo'rqinchli inqirozning boshlanishiga sabab bo'ldi.